Assalomu alaykum obunachilarimiz. Mana Trekker mashinamizga propan установка qildik. Mana qo'yilgan запчасть larga birma-bir tushuntirib o'tamiz. Ana блок управления miz. Avansi 32 ga 4. Injektorimiz Royal 2 ohmlik. Monograziy filtr, Nordic reduktor, original Fagumin shlankalar, termotrubkalar. Hammasi sifatli. Gaz balonimizga kelsak, birinchitalik hammasi joy joyida, shumka qilingan, turish holatlari hammasi. Заправка qiladiganimiz mana Trekker mashinasida zap benzin soladigan bagini ichida. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga chiqaverasiz. Mana kesdi ishlar.